Yo, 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 mana, yo, hammaga salom, hormanglar, qalaysizlar? Yana bir bor, yo, nima gap, freestyle, o, qarshi oling, studiyamizda Abbos Sulaymoniy. Sizni eplab bo'lmaydi, Abbos. Sezgan bo'lsanglar, bugun очки kiymadim. E, очки lar qani? Yo'q, endi biz hozir suhbatdamizda, suhbatda. Sal shoshibsizda ozgina. Shoshib. Hozir suhbat bo'lgandan keyin уже keyin sekin anu simimiz kelsa, simni sekin qo'yib Да. tik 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 bo'lib ketadi. Поэтому Nima to'g'risida freestyle aytishimizni xohlayapsizlar, o'rtoqlar, yozinglar kommentariy. Можем разгоняться, конечно, да. Albatta, aytinglarchi, nima to'g'risida разгоняться qilaylik? Nima, bilmayman, hozir Sardorjon nima qilyaptilar? Tok uribdi. Tok urishni xohlayaptilar. Tok urgani yaxshi, tok bo'lgani yaxshi. Lekin Tok bo'lsa, свет bo'ladi. TikTok urmasin sizlar. TikTok urmasin. TikTok urmasin. TikTok ursa, qattiq uradi. Urganda hamchi sovuq urmasin. Да. Shamollab qolasizlar. Да. Har xil g'alati g'alati TikTok. Mana nima qilyapti mana bu? Man tushunmasdim. Sizlar nima qilyapti? O'ylamaganlar. Sovuq urmasin, sovuq. Kirsomi? Xayollar ham sovuq bo'lmasin. Studentlik davri juda ham bir zo'r, talabalik davrlar вообще mazada. Да. Student bo'lganmisan sen? Конечно, mahallada garaj bo'lganmi? Garajda o'qiganmisan? Garajni orqasida yig'ilmaganmisizlar? Koridorda yig'lardik biz har. Yo'q, biz garajni orqasida yig'ilib, keyin maktabga borardik. Biza maktab emas, biza institutni gapiryapmizda hozir ozgina. Talabamisizlar? Talaba bo'lganmisiz? Talaba bo'lganmisiz? Man bo'lganman, siz bo'lganmisiz? Man talaba bo'lganman. Bo'lganmisiz talaba? Litseyda o'qiganman. Litsey. Ha. Universitetga kirma harakat ham qilmaganman. Nimaga? Man to'polonchilarim bor. Bugungi вообще qilayotgan прямой efirimiz вообще nima gapda ikkinchi marta прямой efir bo'lyapti. Agar kimdir birinchisini ko'rmagan bo'lsa, balki xabari yo'qdir. O, birinchisida просто suhbat qilgan bo'lsak, hozir suhbat и плюс freestyle, именно nima gap kanalida ko'radigan freestyle, bu katta bitta freestyle'ni qisqartirilgan и там chopilgan Qilyapmiz style. Rajabboy, siz efirdasiz. Rajabboy, qaysi shahardansiz? Xorazmdanman. O, endi. Ha. Ha. Aha. Ova. Yoshingiz nechida? Men 19 yoshman, aka men. Bu nima gap FM radiosi. Siz hozir to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Kimga salom jo'natmoqchisiz, Rajabboy? Men bugun baliq ovlashga chiqqandim. O'sha yerda bitta Nortoy degan bola bor ekan. Aha. Ha. O'sha bizni ko'rar ekan. Men o'shanga salom yo'llamoqchiman. Alangalik salomlardan. Hozir Yo, man eng qiziqayotgan narsam, Rajabboy, bu nima, kech tushganda baliq ovlayapsizmi? U baliqlarni bizga ham berasizmi? Yes, my friend. Kech tushganda baliq ovlayapman. Okay, my friend. Baliqlar ko'p ekan Xorazmda. Balula necha yoshdan ekan? Endi baliqlar endi bizdan qolib ketgani sekin sekin o'tadi endi. Men ashula заказ qilsam bo'ladimi? Albatta, bo'ladi. Nortoy uchun. Bojalari qora choy icholmadim ashulasini qo'yib bering, aka. Endi bu juda ham murakkab bir vaziyat, lekin biz aynan shu qora choy to'g'risida endi ko'k choy ichadiganlarni огород iga tosh otmoqchi emasmiz. Qora choy На вкус и цвет товарища нет. Ha, именно qora choy ichadigan Nortoy ukamizda baliq ovida shu qo'shiqni bag'ishlaymiz. Ketdi. Special for baliq. Qora choy icholmadim, asal choy icholmadim, seni qo'lingdan. Rajabboy, rahmat sizga, sizni shunaqa katta aktivligingiz uchun. Siz ashaddiy muxlislarimizga o'xshaysiz. Sizda qanaqadir o'zidan o'zi доступ bor ekan bu kanalga, вообще tushunarsiz holatda. Ozgina so'ramaysizlarmi? Nima gap bo'lyapti o'zi подписчик lar, может, ularni qiziqtirayotgan savollari bordir. Mayli, farqi yo'q. Nima Yo'q. bo'lyapti подписчик lar? Yaxshi. Endi siz zerikayotgan bo'lsangiz, biz tushunamiz. Chunki men freestyle qilolmayman-da hech qanaqasiga. Qilolmaysiz ham, aka, qilolmaysiz ham. Tushundingizmi? Nima bu freestyle? Hozir qanaqa freestyle? Baliq ovga ketdingiz-ku siz. Nima dedingiz kenayimga? Bizadan freestyle, siz baliqlarni tayyorlab qo'yaman deydingiz-ku. Baliq ovdamisiz yo qayerdasiz? Nima bu? Balo Baliq yuribsiz. ovda. Baliq ovda freestyle qilmoqchimisiz siz? Так, ностальгируй Iltimos. с Дилей. Ребята, Начинайте, пожалуйста, мы вас давно ждем. Ой, у Мы нас хотим есть- вас послушать. Как вас зовут? Ну, Кусь, Ну, Кус. Дильноза. Как? Дильноза? Дильноза с Нукуса, это вы? О чем вы Это хотели, вас. чтобы мы спели, Дильноза? Да, давайте мы вам споем. Давайте что-нибудь на каракалпакском. Жайхун жағасында. А вы можете что-нибудь поговорить с нами на каракалпакском? А вот можете свою любимую песню из седьмого класса на каракалпакском нам исполнить четыре строчки? Дильноза. Yo'q, aytib berolmayman, kechirarsiz. Nega aytib bera olmaysiz? Nega aytaman? Aytam. Qarshi qo'yaman, Aytsa, ya. Aytsa. Вот я бы хотел бы изучить. Shak, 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 Oradan bir qalda, soat qalda. o'tib, kutib, kutib qartayib qolamiz. Tezroq boshlang, iltimos. Aynalayın, Вы aynalayın. Сейчас трек Шиза исполнили? На стихи увидимся, надеюсь. Oh my God. Oh my God. Ko'p gap eshak yuk deganlari deb bizani ota bobolarimizni mana shunaqa zo'r zo'r gap kelgan, shagina fagina forny Fagina and forny. We are going to the university as a lifestyle and one can steal money getting. Yeah. Tema bormi? Tema berasizlarmi? Ket, Tema kerak. Tema. Tema kerak. Kerak. Tema bizaga Kerak. hozir Kerak. tema kerak. Kommentga yoz temani, o'qib biza kemaga uchib ketamiz. Kemani nomi Freestyle. Maza qilamiz, shunaqa bizda style. Mana o'tiramiz, Abbos, Sardor, Abror. Ketamiz, maza ashulani aytamiz. Hamma bunga zor, hamma bunga zor, hamma bo'ladi tanho. O'ynaymiz birga amho. Qayoqqa ketasan pan? Nima deyapsan? Parkvanxor. Parkanxor, Barkanxor. Parkanxor. Barkanxor. Arkanxor. Mani o'rtog'im Anhor ga bordi, dam oldi, dam oldi, dam oldi, yurdi o'sha yerda aylanib yedi мороженое, мороженое, мороженое. Yoki булочка, творожный. Творожный, творожный, творожный. Mani og'aynim Anhor da, mani og'aynim Anhorda yuribdi, mazza qilib bo'yida yugurdi, fizkultura ertalabdan qildi. Qildi? Yaxshi qildi. Yaxshi qildi. Chakishni tashadi, ichishni tashadi. Ko'ngli yoqdimi bozorda? Mana buni yashilini olib bering. Iltimos, mana buni yashilini olib Kimdir bering. uni o'g'irlab ketdi, lekin ko'rib qoldi, kamera yashirin. Yashirin, oh, yashirin. Yashirin. Wow, yeah. Okay, ketdi. Abbos, bos gazini ukam. Abbos. Ket qali bos. Bos, bos. Abbos bormisa o'zi qalos. Man shetdaman. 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 Chetda bo'lsang o'tiribsan xolos. Ayol Bandamiz to'polonchi. hammamiz. Nimadir deyapman hozir sizlarga. Yana Yana qo'shilib kirib kelyapman shu taypikda. Yeah, Sardorjon. Vayp ushlashga harakat qilyapti. Mani qalbim shetda. Chunki yostig'ing bag'rida. Sochini tolasi. Kimni sochi tolasi sani yastig'ini yonida bag'rida nima qilibdi o'ta вообще uni nima tarixi bilmayman manga u sevgi uchu judayam tarix qo'shirib yaxshi kunlarda har doim boshida sevgi yaxshi-ku keyin vaqti o'tgandan keyin u judayam tarix taxirku tarixdi taxirku. Uni dugonasi judayam vahshiy ekan, vahshiy ekan. Vahshiy ekan. Sal ichgandan keyin ko'rsam vahshiy ekan. Vahshiy ekan. Vahshiy ekan. Vahshiy ekan. Yoki vahshiy ekan. Vahshiy ekan. Yo, vahshiy ekan. Yaxshi O'tirgan, ekan. turgan, yotgan, ketgan, ishi bilan bo'lib o'tgan, O'tgan. O'tga bo'tga borgan, Borgan. Nimalarnidir yozgan, Yozgan. Qizlarni uchratgan, Ketgan, ketgan. Ko'zatgan, Ha. mani o'rtog'im Petgan. Manchester United komanda 7 raqamda o'ynagan Beckham, Beckham. Lekin baniyman u mani balki bo'lgan okam, okam. Beckham mani okam desam ishonganlar ham yo'q. Chunki bu so'zda haqiqat yo'q. E, Beckham bo'ladimi? Menga nima farqi bor? Man Ramiman muhim. Chunki freestyle'da pozitiv muhim. Voy. Ye. Yoqqan bo'lsa jim. Uni ishtonlari o'zbekchada shim. Shim. Ko'rganlar mani aytadi, "Ey, bu kim?" Nima shiming katta desa, bu o'rtog'im shim. Ha, O'rtog'im shimi. O'rtog'im shimi. O'rtog'im ishimi? Bu o'rtog'im Manga shimi. to'g'ri keldi. O'rtog'im ishimi? Bu o'rtog'im shimi. Man arendaga oldim. O'rtog'im ishimi? E, o'rtog'im shimi. Juda stilni ekan. O'rtog'im ishimi? E, bu o'rtog'im E, shimi. uni ishimi? Uni. Uni ishimi, buni ishimi, mani o'rtog'imi, shimimimi? Nima qilmasam bilimidi, mani o'rtog'imi shimimi, shimimidi? Cho'k kiyib olgan shimlari mani, lekin shimlarimda bor yirtuvlar joylari. Man aytaman, bu moda, на самом деле yirtuv просто четкий. O'zi shu o'tirib olib, рубашка ni mana bundoq shimarib o'tiribdi yonida, shimarib o'tiribdi. Yonida shimarib o'tiribdi, shimarib o'tirganda nimaga qilding shimarib? Turkcha ashula bor shimarib, kimisini kenshin shimarib, uni senchini krensin shimarib. Qonimmi shim? Shim. Qonimmi shim? Kamar. Qondirdingmi mani o'zi? Qonimmi shim? Qoniqtirdingmi demoqchimi deymi? Qondirdingmi, qoniqtirdingmi o'zi? Qonimni shim. Qo'zi qorinmi? Qo'zi qorinmi? Qorinni ochmadi. Tezroq o'qishi, o'rganishi kerak tezroq. Mana masalan, u tushunmaydi bu nima deganini. Soat nechada kelganlarimni bilmagan o'zlarim, osmonga ketganimni o'zlarim, nima Nima dey? Nima san qo'lini, qo'shnilarim, o'rtoqlarim, sinfdoshlarim, hammasi ketlarim, xotlarim bo'lmagan osmonni chegalar ko'zlarimda yuqoriga yuqori chiqib oldidan kelavergan gazal o'tganimdan tog'larga borganda nima qilganda. Bunaqa rep hech qachon qilma. Yangi maktab qara, yangi maktab qara. Mana yangi maktabda eshitganimdan undan ko'ra to'g'ri yo'lda yuravergan, men senga qaramasdan hozir o'zing hozir shu Oksimiron Eminem bo'lib ketyapman hozir. Oksimiron Banger. Banger. Yoki tanimagan, tanimagan bo'lsang, uni o'rtoq ko'chaga chiqqaningda taksi nega qolib ketib, orqaga o'tirmasang, oldiga o'tirib, bagaj ochgan kiyimlar. Yo, top top to'polonchilar, yaqinda bo'ladi dachalar, chiqamiz maza dachaga, o'sha yerdan video sizlarga. To'polon, to'polon, to'polonchilar, yaqinda bo'ladi to'polonchilar. Kunlar issiq bo'lganda maza qilamiz birgalikda. Birgalikda. Kuch birgalikda, kuch, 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 kuch birgalikda, kuch, kuch, kuch birgalikda, kuch, kuch, kuch birgalikda. Ух, я видел много сода, ода, бода. Чё за мода, а? Чё за мода, а? Чё за мода? Девочки делают свои губы. Чё за мода? Lablarini eshitdim, nimaga eshitdim, eshitdi lablaring nimaga? A? Bu shunaqa moda? Moda, moda. Bro, shunaqa moda? Moda. Bunaqa labni ko'rib so'kadi doda. So'kadi doda. So'kadi o'la. axir doda. Voy, o'la. E, o'la. E, o'la. Nimaga labini ishirding, yaxshi qiz? Eding-ku, lekin kimgadir yarashadi, kimgadir yarashmaydi. Hamma o'zini o'ylaydi, o'zi biladi. Uni ishi Yaxshi qiz. o'zi. Yaxshi qiz. Ko'r bo'lib mash прямой efirni, qani borgin kutubxonaga, ochgin har xil kitoblarni, mana o'qib ko'rgin, развиваться qilgin. Ey, развиваться qilmagin. Развиваться qilgin, no. Ey, развиваться qilmagin. Oh, развиваться qilgin, no. Раздеваться qilmagin. Qilmagin. Yechinsang ham yechilmagin. Yechinmagin. Yechinsang ham yechilmagin. Yechinmagin, yechinmagin. Yechilmagin. Miyalaringni Voy, joydan nima ushlagin. bo'pti sanga shunday chalib, kimdir O'shdi. gapiribdi sanga, xafa bo'ldingmi san? Axir shuni o'yla, agar u bilan san dialogda bo'lsang, odam atrofingda qolmaydi, hammasi okey bo'lmaydi. Mo'minlar bo'lsa hammasi вообще qichu, Вообще, вообще qichu. Konsta aytganda odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Konsta aytganda odamlar nima deydi? Tima, Tima aytganda odamlar nima deydi? Nima deydi? Nima deydi? Nima deydi? Shuni Odamlar nima deydi? Odamlar nima shuni o'ylab qarib Odamlar qolgan nima odamlar nima deydi? deydi? Nima deydi? Shuni ham izlagan odamlar nima deydi? Nima deydi? Ertasini ham o'ylamagan odamlar nima deydi? Nima deydi? Voy, ustiga nima kiyib olgan odamlar nima deydi? Odamlar gapiraveradi, deyaveradi, orqanglardan so'kaveradi, kommentlarda voydotlaveradi, lekin o'zi ustinglardan har doim qotaveradi. Lekin yoningga birga bir kelganda u qotib qolib turadi. Turadi. U bola g'ururli bo'ladi. U bola insofli bo'ladi. U bola нормальный, hurmatli bo'ladi. U bola, U bola. u bola. U bola. Yo'qot, yo'qot, yo'qot kibr. Yo'qot kibr. Yo'qot, yo'qot, yo'qot kibr. Qilgin sabr. Qilgin, qilgin, qilgin sabr va yo'qot kibr. Kibr, kibr, yo'qot kibr. Vaqti. Bilan hammasi bo'ladi. Okey. Ha, tepadan yog'iladi respect, tepadan yog'iladi respect. Bo'ladi sanda успех. Bo'ladi sanda успех. Pulni sarflurmasdan kallangni ishla, kallangni ishla. Распорядок дня, kallangni ishla, Kallangni ishla. Pulni ishlaturmasdan har qayergasan, kallangni ishla. Kallangni ishlat. Assalomu alaykum. Hormanglar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sari, sari. Hozir mana gaplashib turdik. Yaxshimisizlar? Agar Как раз siz haqingizda da gaplashib sizga savol Как раз, masada. Sari Indiyada bo'lganda uni Saru deb chaqirisharmidi yo Sari deb chaqirisharmidi? Ancha sariy bo'lsa kerak, aka. Bittasi balu oviga boribdi-da, Xorazmga. Qolganlarga qiziq bo'lishi uchun, iltimos aka, men hozir tugataman anekdotni. Просто от души kulib yuboring. Ha. Bo'l. Bo'ldim? Sizga special Ha, rahmat. Ha. E, mana shunaqa qilib shunaqa bo'libdi-da, aka. Ha, rahmat. Va, gap yo'q, Rahmat. lekin. Вообще yomon qildi. Rajabboy yomon. Aka, otingiz nima? Yusuf. Yusuf aka, yoshingiz nechida? 20. Hozir siz FM 100 Nima gap radiosi? 189 u 52 dasiz. Repga qiziqasizmi, Yusuf aka? Yo, unaqa ja unchalik emas, lekin Bizga o'xshab. Freestylingligi вообще gap yo'q. Yo, o'zi Qo'nisakani replarni eshitib turaman o'zi. Ha. Yaxshi, juda ham. Abbos replarini eshitmaysizmi? Konsta Yo, eshitamiz endi o'sha anuda знаменитый bitta. Qani, Konstani eng yoqqan ashulasidan sizga to'rt qator aytib bera olasizmi? Hop, anu qanday yashashni bilmaydi hech kim, kim onasini emsin. Onasini emsin degan Qanday so'zlar yo'q yashashni edi-yu. bilmaydi hech kim, birgina pul bilan ko'ngil to'lmaydi. Ha. Endi shunisida aka. Hayotda sizni nima qiynayapti, aka? Yo'q, Hozir aka, sizlarni podkastinglarni eshityapman, fikrim почти bir xil aka sizlar bilan. От души. Assalomu Вот, assalomu alaykum. Eshityapmiz sizni. Bu dunyoda yorohat, hammasi yolg'on, o'lim haq deyilgan statusda o'tirgan ekanlar, lekin bizga Juda hozir to'g'ri, kuchli gap lekin. Man aka, eshitdinglar, o'zimni trekimdan olganman bu qatorlarni sizlar aytayotgan. Eshitsangiz ikki qator aytib berishim mumkin. Qani. O, давай, брат, давай. Qachon tushunatsan odam bu dunyoda yorohat, hammasi yolg'on, o'lim haq. Yo iymon, sabr, toqat va shunaqa ketaveradida aka. Ovqat u yog'i ketadi. Qanaqa flowlida? Abbos, shuni biron bir boshqacha flowda qila olasanmi? Qani mana. Bu dunyoda yorohat, hammasi yolg'on, o'lim haq. Haq, haq, haq. Bu dunyoda yorohat, hammasi yolg'on, o'lim haq. Abbos aka, man Ikki og'iz. 2019-yildan beri ijodingizni kuzataman aka. Bir ikkita treklaringizni o'zim cover qilib uyda aytib ko'rdim aka, siz bilan sizdan bir 10 martacha feat so'raganman-da aka. Agar iloji bo'lsa, iltimos qilmoqchi edim. Bizga temani aytishyapti, freestyle для разбитых сердец xohlashyapti. Qani, ketib ketib qopti. Ketib ketib qopti. Ketib qopti. Nega u qiz просто так ketib qopti? Ketib qopti. O'ylamabdi u qiz, o'ylamabdi. Yetmabdi e'tiqod. Uni yuragini u o'ylamabdi. Siz tashlab ketmayman deb aytding-ku. Я включил свою пластинку. Man san eshitdim, nega ketdi oldida, nega tashlab ketdi? Uni yuragi qiziq, qiziq, qizib qaynab ketdi. Bilasan nimaga unaqa bo'ldi? Yuraksiz odamlar yuraksiz qoladi, tashlab ketib qoladi. Mercedesda kelib qolib ketishsa, u ketib qoladi, ketib ketib qoladi, tashlab ketib qoladi. To'qulada birga o'tirgan ketib qoladi. Sani lekin borma tezing, sanga qiyin deb o'ylayapsan. Ish bu zo'r psixolog bu ish bu. Ish bu jarayon. Ish bu jarayon, harakat qilsang hamma yoq bo'ladi. No vayron, no vayron. You can feeling on and on. You can tell me on the phone. I can call you in the phone. I can online in Skype. I phone to my life. Tema ketdi, давай yana boshqa. Разбитый сердец, yurak, вообще sevgi bizaga kerak emas. Hozir bitta tema bo'lsa bas, kerak bo'ladi bizaga hozir zo'r qanaqadir mavzuni qo'l urgani tayyormiz. Bir kun bitta latte keldi kafeniga. Заказ qildi latte, ichdi, bildi, biladi. Девушка si unga yozadi: "Мы не можем встретиться, извини, мы расстаемся, ketaman." Latta bo'lmanglar, latta latta bo'lmanglar. Latta ichinglar, но latta latta bo'lmanglar. Har doim erkakni oldin флаг i bor. Hech o'tgan latta bo'lishi hech kimga unga zor. Lekin unga ishongan o'rtoqlari bor. U ishondi, u ishondi, u движения larni qildi. Aqlini ishlatdi. Latta. Он больше не latta. Latta, latta, latta bo'lmagin. Situatsiyani san qo'lingga olgin. Uni oldiga borgin, gulla olgin, ashula aytgin, unga muhabbatingni san ko'rsatgin. O'zingni yo'lingni san o'zingga chizib olgin. Xohlasang sotib olasan Gelandewagen. Harakat, Zo'rligingni bilib olgin. Barakat, harakat. Qaddingni tepaga ko'targin. Ishonmaganlarga o'zingni ko'rsatgin. Burningni faqat tepaga qilmagin. Qolganlarga aytgin просто привет, матка. Provokatsiyaga ishonma ayol tarafdan. Так что bo'lma latta, bo'lma latta. Infarkt bo'lishi sanda ahamiyat ko'p, ahamiyat, bo'lma latta. O'rtoq, bo'lma latta. Xohlasang любой joyi bong'illatgin. Bong'illatgin, bong'illatgin. Ishonmaganlarni sanga ishontirgin. Движение qilgin. Amalda ko'rsatgin. Ko'p gapirmagin. Подкаблук bo'lsang bo'lgin, но bo'lmagan latta. В общем, bu yerdachi temalarnichi qiynashyapti. Faqat latta, sevgi, muhabbat, shuncha temalar boru. Oy, nima deyapsizlar? Тема брат за брата. Любой тема брат за брата. Любой тема. Брат за брата. Любой тема. Брат за брата. Любой тема. Voy, Я с тобой выйду мусор выкинуть. Брат за брата. Брат за брата. So'kmadinglarmi? Брат за брата. So'kmadinglarmi yo брат за брата? С тобой я пойду на свидание. Брат за брата. Хоть она уродливая с Тиндера. Эй, брат за брата. Я подержу твой портфель. Портфель. Эй, брат за брата. Я брат за брата. Брат за брата. Ты прогуляешь урок, я приду вместо тебя, вместо твоей фамилии. Брат за брата. Брат за брата. Брат за брата. Я брат за брата. Я брат за брата. Kinoda ko'rdim sani, брат за брата. Брат за брата. Ishongan. Братский могила da yuruding o'sha yerda. O'sha yerda. Kimlar bilan etuvding, yuruding o'sha yerda? Hozir bir ajoyib bo'lgan inson biza bilan bitta liniyada, Baxa Kudesnik. Assalomu alaykum. Mute ni o'chirib gapiring. Baxa aka, bormisiz? Baxa aka, qalaysiz, abo? Yo, yo, yo. Hammanglar ayyominglar bilan. Rahmat, rahmat. Birga bo'lsin. Birga bo'lsin. Harakatlarni boshlayapsizlar. Manda gap yo'q, manda tinch, xudoga shukur, hammasi yaxshi joyida. Sizlarni ko'rib turib juda ham xursandman. Keling, keling. Bo'ldi, men ketdim. Bitta trek orqali ko'tarildi Abbos. Repda ko'rindi mani shunday ko'rishimga mos. Repda Ulug' братан treklari ajoyib, hamma hurmat qiladi, muomala joyida doim. Voy. Instagramda галочка Abbosga yarashgan. Ularga oldinlari yomon ko'z bilan qarashgan. Hozir hammadan oldinda. Qanisizlar dushmanlar? Endi paxta qo'ymasdan kuzatinglar odamlar. Juda sekin internet to'g'risida bola so'rashyapti. Bizani internetda ko'rib Judayam turganga qotyapti. shukr. Judayam chidab bo'lmayapti-ku bunga. Bizda hozir juda ko'p narsa ishlayapti shu yerda. Internetimizni judayam qotyapti. Internet, Internet. internet, Qattasan? Internet, Internet. Internet. O пацан lar, Va пацан lar, пацан lar, пацан lar, va пацан lar, o пацан lar, пацан lar, va пацан lar, ikki пацан lar, va пацан lar, va пацан lar. Ikki пацан lar. Nimadir ketib yozishyapti manga. Hayot go'zal. Judayam hayot go'zal. Go'zal. Chaqiramizmi? Hayot, hayot, hayot go'zal. Hayot go'zal. Go'zal. Hayot go'zal. Sarina очки sidagi. Hayotimiz bugun judayam go'zal. U asal judayam go'zal, judayam shirin ekan. Menga yoqib ketyapti ertalabdan kechgacha. Man u bilan xohlayapman oila qurib undan keyin kelajini qurishni nima devan. Top, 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 to'polonchilar, yaqindachilar, to'polonchilar, dachalarda sizlar, dachalarda sizlar, to'polonchilar. Yaqinda chilla, yaqinda chilla, yeah. Yaqinda chilla, to'polon chilla, yaqinda chilla, ashula chilla. To'polon chilla. O, to'polon, voy! Kim keldi? Yeah. What's up, what's Assalomu up? alaykum. Omonmilar, tuzukmilar? Muomala, muomala. Спасибо, мой сладкий. Спасибо. Voy, voy. Voy, voy. Voy, voy, uzr, Спасибо, мой uzr, сладкий. uzr. Yo, hammaga salom yana bir marta. Yana yangi mehmon ham deb bo'lmaydi, уже mezbon, chunki siz agar freestyle'larni ko'rib kelayotgan bo'lsangiz, bu odamni ko'rgansiz, bilgansiz, his qilgansiz, tushungansiz. Baxa Kudesnik biza bilan birga. Давайте. Yo, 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 yo. Alaykum, assalomu alaykum. Наш брат, наш большой брат. Rahmat kattakon. Hayollarimdan, yuragimdan, qalbimdan, orzularimdan man sira sira kechmas, kechmas. Bugun yana manmas. Hayollarimdan, yuragimdan, qalbimdan, orzularimdan man sira sira kechmas. Bugun yana manmas. Yeah. Qara, ulg'ayib bo'ldi, hayotni ko'rdik o'zi. Cho'ntaging to'la money, ochildi yana ko'zi. Topildi yaqin do'sting, o'zingni boza bosing. Yo, давай gazni bosing, charchamaydi bu boshing. A kimga yana noli, udalab keyin qari. Aytdim, darsi oliy, iloyim odam bo'lib qoling. Problemani hal qilding, o'zing bosgansan yo'lni. Udalab ko'rgin qani, adashtirma hayolni. Самых низов, прямо уж ближе. Брат срубает крыши. Батя видел, батя знает, кто вокруг и дышит. Каждый новый мэппинг катит, это просто бизнес. Это просто бизнес, yeah. По-любому, по-любому. Батя манда, я прямом. По-любому. Ko'chadagi salomali sandabom. Ko'ngil toza vazn og'ir. По-любому. Hayollarimdan, yuragimdan. Очень большой. Yo'l xodimidan mani okam, lekin foydasi yo'q, chunki to'g'ri ishlaydilar mani, братан. Bir nosni kayfidagi kayf degan profil bor ekan. Nos desanglar, сразу man aytaman, Bax aka shu yerdalar. Yo, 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 yeah. 26 raqamli ishtirokchi. Siz efirdasiz, gapiring. Ya, assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Yo, hormang, hormang. Nima bo'layotganini tushunmayapsiz просто. O'tirib olib bolalar nimadir qilishyapti. Qanaqa anavi atmosferaga tushib olganim yo'qda. Siz uchun отдельно. Freestyle qilyapmiz. Jonli efirda. Да, jonli efirda. Albatta. Improvizatsiya. Improvizatsiya. Вот. Как будет нам? O'zbekchasi qanaqa bo'ladi? To'qishda bunaqa aytganda. Bunday aytganda to'qish. Imkoniyat bo'ldi, boyagi repga aloqador kontent ko'paytirsalaringiz yaxshida baribir. Effekt berayotgan shu bo'lyapti. Ayniqsa mana Abror Gulyamovni o'zi ko'proq qo'shilib tursa, hamma mana freestylelarga qo'shilib tursa zo'r bo'ladi. Qanaqadir pozitiv o'tyapti. Abo Gulamov. Rahmat, rahmat. Big shout out to our brother. От души. Abo Gulamov, конечно, Rahmat, конечно. rahmat, amaki. Endi biz o'zimiz repga qiziqamiz-da, rep bizani hayotimizni, rep bizani ko'cha parlasi tuzasida qilib bergan joy. Ha, qarangki, iloji bo'lsa mana bunday ko'rib chiqdim. Birinchi Salom hammaga, man keldim yana. Keldik. Taniganlar, tanimaganlarga ham yana. Man keldim, erinmadim uyimdan. Man keldim, hozir mana hammaga. Mani gapim bordir, balki yo'qdir, man bilmayman. Mani kutib o'tirganlarni man hammasini taniyman. Mani братишка larim, mani jigarlarim har doim man bilan bilgin. Yeah. Qilmagan vohma, qilmagan vohma. Qilmagan vohma. Qilmagan vohma. Uspal bo'lsa, qilmagan vohma. Qilmagan vohma, vohma, Vohma. Kim bular? Vohma. Kim bular? Voh, vohmali bolalar. Ulg'ayvyapsanmi yoki joyingda turibsanmi? Qaysi birini san tanlaysan, aytoliysanmi? Parvardigor bergan sanga kallani qanaqa ishlatasan yoki ishlatmaysan, menga aytgin, брат. Qanaqa? Qanaqa? San yo'nalishing qanaqa? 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 Sani o'zga olaming qanaqa? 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 Sani o'ylanishing qanaqa? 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 Unaqa, bunaqa. Unaqa. Bunaqa qanaqa? O'zi shunaqa. Oddiy misol berding manga, ukam. Mana shunaqa. Abbos reaksiyasi mani просто сбить qilyapti shu yerda. Siz просто так ham panchi yorasiz, yorasiz. Siz просто так любой joydasiz, joydasiz. Siz Eplab bo'lmaydi sizni, siz bilasiz bizni, ertalab jizza, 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 jizzalar birga jizillagan og'aynilarim, mani родной og'aynilarim. Валит он, снова валит с нас, снова валит с нас, снова валит с нас, снова валит с нас, снова валит с нас. Снова валит сна, Снова валит сна. Снова валит с нас. One again, one fang. Такой легкий. На картинке тут Бакс Банни, Бакс Банни, Банни. Этот бит будет very funny. Very funny. Эй, чувак, покажи мне money. Ну-ка, покажи мне money. Money. Покажи мне money, сука, покажи мне money. Покажи мне money, покажи мне money, покажи мне mic, покажи мне mic. Я сниму свой mic. Тайсон, Покажи мне money. Панчами я бью, как Майк Тайсон. Jonim money. Eshityapsanmi endi qalaysan? Qani ko'rsin, qani nimaga o'zing qalbing soqting bormi? Ko'rpachaga qarab oyog'ing uzat, nima bo'lyapti, брат, a? Nima bo'lyapti, брат? Ko'rpachaga qarab oyog'ing uzat. San uchun hayot bormi haqiqat? Kiydirmagin boshqa uni kimni, братан, ah. Tanish bilish, sanga решай, tanish bilish. Korrupsiya, korrupsiya va tanish bilish. Nima qilish? Nimaga unaqa qilish? Qilish. Kelajakni o'ylamash. Kelajakni o'ylamash. Ating shappa. Oyligim kam, ukam. Kam, kam. Oyligim kam. Oyligim kam, ukam. Ukam. Kechgacha ishlab yuraman, oyligim kam. Ukam. To'ymasdan terib to'kiladi, oyligim kam. Ukam. Boshqalarni xor qilishidan yo'q. Свет bo'lmasa uyda oddiy sham. Mani oyligim kam. Ertalabdan chiqaman, chaqiraman: "Ey ukam, yo'l yo'ling bo'lsa tashlab ketasanmi mani balkim?" Man bilmayman nimaga unaqa tejimoykan, tejimoykan. Salom Moskva, Toshkent, mana man Moskva, Toshkent, Riga, New York, mana ketdi. Bizani hamma eshitayotganlar bor, balki yalki yo'q. O'tta, o'tta, bo'tta, o'tta, qatta. O'tta, chetda, atta, chetda, bo'tta, qatta. O'tta. Opa. Opa. Oyligim kam. Yigit fanatinik tanaffus. Seni hurmat. Beri sandan so'rayapti qaysidir qizlarni. San uni tanishingga уверен ekan. Voy, man unga aytaman bitta gap. U bolani tanimaydigan qizlar yo'q. Mayli, ответ etaman. Nega menga farqi yo'q? Nega qizlar menga farqi yo'q? Chunki bolalar ko'chasi yo'q. Chunki bu oddiy hayot. Nega qizlar farqi yo'q? Nega bolalarga farqi yo'q? Kunduzi bor, kechasi yo'q. Chunki bu oddiy hayot. Oddiy hayot. Bu oddiy hayol, bu bizaga shunaqa bor kasrol mayol. Do'stlarim bo'lsam, ko'zlarim ketmagin saryoyib. Yo non bilan sosiska qo'shib ertalab tuxum yo'q degan mani ayolim yo'q. O'zim borib olib kelaman. Olib kelaman. Olib kelaman, olib kelaman. Mokkilla Mokkilla, mokkilla bilan, mokkilla bilan. Mokkilla Mokkilla bilan, olib kelaman, mokkilla bilan. Mokkilla bilan. Mokkilla, mokkilla. Klubda ko'rdim bitta mokka. Polina mana chopalina verga. Oy, chupalina. Chup chup. Oy, chupalina. Chop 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 chop. Masala stilda so'rashdi bolalar, yo'q ketdi. Man dunyoga qaradim, dumba. Mana sanga motivatsiya, mana sanga deklaratsiya. Mana qo'lingga beraman bitta ratsiya. Ketasan o'zing bilmasdan. Voy, massa bilan san hozir birga yuribsan. Voy. Yangi citydan oynamdan shaharga boqaman. Boqaman. Xohlasam she'r olib boqaman. Boqaman. Nataliya Orero. Важный narsa muhim emas. Nataliya Orero. Bugun san uchun bo'laman mas. Nataliya Orero. Гостиница da yotibmiz. Nataliya Orero. Ertalab. Ertalabgacha xotibmiz. Gapirish kerak emas axir. U har xil hayot, nima gap bo'lsa ham bayon. Lekin sen bilmasang o'rta, kim unaqa rep o'qirkan? Bola o'zini qirol deb o'ylasa, u qirol emas, u qurol. Rep quroli kimligini bilmaysan qiroli. Lekin hayotda bor qirralar, uchadi osmonda varrelar. Ko'rgansan o'sha kino qashqirlar. Varre. Chiqirlar, qarg'alar, qilar ekan qar shaka rep quroli. Ramazon aytib keldik eshingizga. Qo'chqorday o'g'il bersin beshingizga. Pochoqda ko'l, karvonda pul, chiqara qoling $100 pul. $100 bersangiz men uni ko'paytirib tashiyman, $1000 qilib sizga qaytarib beraman. Hozir menga sekin beraveringlar. Bir 10 tasidan yig'sam, men $1000 bo'ladi menda. Pul yo'q, mashkampni olib tur. Va akkuratna og'zingga san soptur. Soptur. Bir pas ozgina yalab tur. Voy. Hozir mayda olib chiqib beraman va botdan sur. Bo'ldi, ketdim. Okay. Choptir. Siqilsang choptir. Siqilsang choptir. Siqilsang choptir. Siqilsang choptir. O choptir, shotir. O shotir, choptir, davay. O shotir, choptir. O shotir, choptir. Mana ozgina kommentariyada aqlli bolalar ko'payib ketibdi. Bizada faqat o'tiradi, yozadi ular. Sal duh ko'tarib realni yozishinglar bu yerda. Keling siz ham birga freestyle qiling. O'sha o'rgatingchi qani bo'tam. Mani eshitgan ukam, hayotingda yig'olmaysan shunaqa puzzle, bu hammasi hazil. Hammasi hazil. Это просто рэпчик, хасл. Послушай меня, брат, я не скажу ерунды. Есть категория людей не твоей широты, долготы. Для них ты и твою я. Потенциальная угроза нападения, недоразумения. Перерастали споры, разговоры не давали нужного обзора. Агрессия порождает агрессию. Мысли об одном, как устранить бедствие. С дороги я сказал... С дороги я сказал, уйди, я набираю обороты. Если не уйдешь с пути, копая копы, тебе отложит зависть, за нее подальше. Не надо фальши, не надо кровавой каши, пух и перья полетят с нас обоих. Кто останется лежать, а кто идет героем, неизвестно никому. Но точно зная об одном, тебе придется туго, и это не кино. Такой скромный bo'lgan oddiy bola. Oddiy bola, qilading охуенный sonlar. Oddiy bola, ushiydi kechqurun красивый sonlar. Oddiy bola, на дорогих тачках. Oddiy bola. Nostiki aybini kam qiladi. Ishonmaganlar ko'radi, o'ylaydi osonmi? Yo osonmi? Yoki bu qanaqadir robotmi? Yo insonmi? Insonmi? Odamlarga kerak vijdonmi? Yo insofmi? Insofmi? Sen menga berayotgan suving sofmi? Sofmi? Iching sofmi? Voy o'rguli, mashinam Jiguli, nima qilishni bilmay men turibman suvli. O'zim ham bilmaganman zo'la qildi. Yomon ishlarni eslamay, sen bilan birga bo'ldi. Yurib olib ketdi seni gulli. Mashinamga o'tir, mana 07 Jiguli. Tonirovka chotki. Yoqadi senga yoqimli, menga yoqimli, senga yoqimli va menga yoqimli. Mashinam Jiguli yurguli. Mashinam Jiguli yurguli. Qiyin bo'lyapti bizga oddiy bolalar. Chunki hamma hozir katta bolalar. Bu joyga qarasang katta bolalar. Epli bo'lmaydi ular katta bolalar. Eplashga usta katta bolalar. Katta bolalar. Qani sekin oyoq piyanista katta bolalar. Katta bolalar. Hazil, hammasi hazil. Ichgani ko'rmagan, bilmagan, etmagan, usilmagan, boshqasini gapirmagan, g'iybatlarni qilmagan. G'iybatni qilmagan, g'iybatni qilmagan, g'iybat. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum, Xormay. Hammasi nima gap, nima so'z? Nima xizmat, mosh reklama qilib yuborasiz. O'zingizni ishingizni balki. Xizmat yo'q, sizlarga qanaqa xizmat bo'ladi? Aka, ijodkorlar, ko'ramiz, kuzatamiz, juda chiroyli. Buxgalterman, aka. Buxgalterlar bo'lsa, juda ham katta soqqa aylanar ekan. Вот, это очень важно. Faqat aylanyapti-da, просто tushmayapti. Abik xabari bor buxgalteriyadan anchadan beri. Anchadan beri. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan buxgalter. San Dilnozani rasmini ko'ryapsanmi yo biza? Man kimnidir qo'shishim kerak, a, man rasmga kirib ketdim. Sherobod Beshaloqida. Sherobod ham yurtim, bilasizmi? Juda ham go'zal joy. Surxondaryodamiz. Biz manam Sherobodda. Akani taniysizmi? Как раз mana shu прямой efirda shuni gaplashmoqchi. Ha, hozir shuni tanishib oling. Yaxshimi? Salom aytib qo'ying. Ya, taniyman. Dilshod akani taniysizmi? Bitta narsada endi ichimdagi gap, boyagi masalan 2-3 kundan beri qanaqadir odam tushkun kayfiyatda yuruvdi. Men boya efirlaringizga kirib odam qanaqa maza qildi-da, boyagi anaqadan chiqib ketdim-da, depressiya shunaqa deydimi? Boyagi masalan sigarcha gaz masalan aka, boyagi million boshqa narsa ko'rasiz, maza qilmaydi-da, odam qanaqa chiqib ketmaydi. Xuddi bir birorta xonada gaplashib o'tirib qo'shilib kulasiz-ku, ana shunaqa effektni chiqarib yubordi-da, gap yo'q lekin. Живой, mana yonimizda o'tiribsiz, u qarang. Yonimizda. Har bitta insonni o'zini og'aylari borda, o'rtoqlari, kompaniyadaga bog'liq. Mana shunaqa zo'r kompaniyada zo'r odamlar bilan o'tirsangiz, mana shunaqa telefon qilib bizlar bilan gaplashsiz, siz ham zo'r odamsiz. Mana общий yaxshi vibe bo'lib, shu depressiyani ekspressiya qilib yuboramiz. Abokani ko'proq chaqirib turingizlar-u, paxta qo'yish emas, og'aynisi emas, pulanmanglar. Bugun abokani anaqasi benefisi bo'lyapti, necha normal. Yo'q, aka, serioz masalan, so'rovnoma o'tkazib ko'ringizlar, endi sizlar ham zo'r, yaxshi, yomon emas. Merkiles gapirsangiz bo'ladi. Bormanglar, nima gap, akalar, nima gap? Yo'q, qatlardan bu salomlar yo'llanyapti. Toshkent, Yakkasaroy, aka, Yakkasaroy. Ochkini yetsanglar o'zi ko'zinglarga zapret qo'yadi-ku hozir. Ko'z ko'rinmayapti, qarang. Balasizlar zo'rg'a ko'ryapman. Hozir bitta объявлениямиz bor edi, hozir mana bu yozib qo'yishdi. Konsta ota bo'pti. Voy, красавчик. Красавчик, tabriklaymiz Konsta. Yangi freestyle, yangi suhbatlarni kutib o'tiramiz, aka. Seni sevdim man jonim, seni sevdim man jonim. Yomon seni sog'indim, lekin sendan SMS ko'rmadim. Seni sog'indim, seni sog'indim. Yomon, ey, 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 Anna, нас ждет вместе ванна. Я с тобой вместе, Анна. Анна kelyapti, mani qizim ismi Anna. А теперь моя очередь отправить видео и сказать своей малышке спокойной ночи. Nima gap? Nima gap? Tugatamiz, nima gap? Nima gap? Tugatamiz, nima gapmi? Nima gap? Nima gap? Do'stlar bilan ulashing bu efirni, nima gap? Nima gap? Tugatamiz, nima gap? Подписка ni uringlar, like bosinglar, полный рост biza bilan birga bo'linglar. Har doim поддержка nglar biz uchun juda katta muhimga ega bo'lib kelyapti. Mana hozir biz sizlarga nimadir davom. Yaxshi yomon qiladi karmon, yaxshi yomon kimon kimon, nima gap to'polonchilar, money can fly, baqa shotda, mana birgalikda biz. Abo Gulamov tugatdik yana biz, hofiz emasmiz, bizga kerak emas. O'zbek navo bizga kerak toza havo. Tezroq sizlar bilan aloqalashga, chiqishga, kontent anaqa qilishga harakat qilamiz, chunki biz sizlarni yaxshi ko'ramiz, sizlar biz uchun yaxshi motivatsiya, olg'a, nima gapchilar, to'polonchilar. Газуйте, ребята, to'polonchilar. Ketdi. Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? O'sha gap. Nima gap? Oy, yana nima gap? Gaplashaylik. Nima gap? Oy, yana nima gap? Ko'payishaylik, ko'payishaylik, ko'payishaylik. Nima gap? Maqsad suhbat, o'sha gap, podkast, voy, yana nima gap? Maqsad, suhbat, o'sha gap, podkast, voy, yana nima gap? Nima gap?